Bugun sizlar bilan boy va chilan taomini tayyorlaymiz. Eshitishim bo'yicha bu taom shu turga kirar ekan. Birinchi ishimizni kartoshkalarni pare qilib to'g'rab, muzdek suvga olib qo'yishdan boshlaymiz. Bu taom muzdek suvda turguncha go'shtimizni lahim joyidan shunaqa ingichka qilib, xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib to'g'rab chiqamiz. Tavomizga yog'ni solib qizigach go'shtni solishni boshlaymiz. Go'shtni o'zini selib chiqib, mana shunaqangi suvlar chiqqanda 2 qoshiq soya solib, o'zini suviga dimlab qo'yamiz. To dimlanib turgunicha qo'ziqorlarimizni yirik-yirik qilib, piyoz bilan to'g'rab olamiz. U kamaygandan keyin ustidan piyozimizni va qo'ziqorinlarni solib tovaga yaxshilab aralashtirib, tuz, pripravalarimizni solib, yana past olovga dimlab qo'yamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, umuman suv solganim yo'q. Hammasi o'zini suviga xil-xil bo'lib dimlanib pishib chiqadi. Bu to dimlanib turgunicha kartoshkalarimizni chips holatiga kelguncha orqa oldini qizartirib pishirib olamiz. Pishib chiqqandan keyin kartoshkalarimiz tuz, oregano va ukropni qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz. Kartoshkamiz pishgunicha go'shtimiz ham tayyor bo'ldi. Endi kartoshkali massamizni go'shtli massaga aralashtirib olamiz. Qaranglar qizlar, qanaqa mazali chiqdi, go'shtlari xil-xil bo'lib. Sizlar ham albatta uyda buni tayyorlab ko'ringlar. Aytgancha like bosib, yaqin dugonangizga yuborishni unutmang. Yoqimli ishtaha!